Maktabgacha ta'lim tashkilotlarini zamon talablari darajasida tashkil etish, malakali kadrlar bilan ta'minlash yetuk, barkamol kelajak avlodni tarbiyalashda muhim omil hisoblanadi. Navbatdagi lavhamiz viloyatimizdagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida o'tkazilayotgan madaniy tadbirlar xususida. Kulgulari yarashgan jajjilar, ularning beg'ubor davrlari yangi O'zbekistonning farahbaxsh kunlari ila baxtli onlar bilan o'tmoqda. Andijon shahridagi Bolajon Bahori nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotining tarbiyalanuvchilari bo'lgan shirintoylar, kuy-qo'shiqlar bilan o'tgan tadbirning asosiy qahramonlari bo'lishdi. Bolaning ruhiyati ta'sirchan va barcha voqealiklarga nisbatan qiziqishi yuqori bo'ladi. Ular bilan alohida ishlash, har bir narsaga, hodisaga nisbatan ma'lumotlarni to'liq va tushunarli qilib ko'rsatish muhim. Sababiki shu bilan bolaning ongi rivojlanib, dunyoqarashi shakllanadi. Bolajon Bahorining o'g'il-qizlari zirak va epchilgina, san'atsevar, iqtidor egalari. Ularning ota-onalari davrada tomoshabin bo'lib, o'z dilbandlarining sahnadagi shuh-shodon harakatlaridan quvonchga to'ldilar. Bizda xususiy bog'chamizda qolgan bog'chalardan farqli o'raloq ingliz tili, rus tiliga ixtisoslashtirilgan bo'lib, bundan tashqari arab tili ham yo'lga qo'yildi. Yana bir narsani alohida sizga aytib o'tmoqchimanki, bizning xususiy bog'chamizda ustoz-shogird an'anasiga alohida e'tibor qaratilgan. Ya'ni 25 yildan uzoq muddatda ishlagan ustozlarimiz yaqindagina institutni bitirgan talaba qizlarimizni shogirdlikka olib, birgalikda, hamjihatlikda o'rganib kelmoqda. Psixolog sifatida shuni aytib o'tmoqchimanki, bolaning ruhiyatiga ijodiy kirib borish, ya'ni musiqa, san'at, she'riyat kabi misollarni aytib o'tmoqchiman. Bunda bolani ongiga yetib boradi, yetkiza olamiz. Kichkintoylar nafaqat musiqa va san'atda, balki sportda ham faol. Karate bilan jaji yigitlar shug'ullansa, nafosat malikalari gimnastika ustalaridir. Sport turlari bo'yicha bajarilgan mashqlar, kata yo'nalishidagi chiqishlar olqishlarga sazovor bo'ldi. Madaniyat oyligi doirasidagi tadbir qatnashchilar va ota-onalarni zavqlantirdi. Jajjilarni har bir musiqaga hamohang bo'lgan raqslari davrani yanada fayzli qildi.